Assalomu alaykum azizlar. Mana biz yana ish faoliyatimizni boshladik. Bugungi kunda mana yana bitta velosipedimiz tayyor bo'lib bitib chiqdi. Germaniya Respublikasida ishlab chiqarilgan hop ramali velosiped. Buni tanishtiradigan bo'lsak, mana oldi orqa qasqonlari piramida 2 qavatli, hop spesalar нержавейка, oldi generator, faralari ksenon fara. Hop. Oralari nihoyatda keng. Chiqib tushishga juda qulay. Hop. Apparatlari 3tali skorosli, germanskiy. Mana orqada setkalari ham bor. Mingani nihoyatda qulay. Mazza qilib minadigan velosiped. Hop, kimga shunaqangi velosipedlarimiz zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'cha Shanxay oshxonasining ro'parasida. Telefon raqamlarimiz 95 091 61 60, 90 303 20 21. Hammaga kun xayrli bo'lsin. E'tiborlaring uchun rahmat. Bizda yana har xil velosipedlarimiz bor.